siz bazı o'rin bosan sifatida O'zbekistonda qurilayotgan uylarni necha bal zilzilaga bardosh bera oladi deb ayta olasiz va ishontira olasizmi bizani misol shu zilzilaga bardosh bera oladi biz shunaqa tajriba o'tkazib ko'rganmiz deb. Bu yerda inson omili, inson faktori bor. Men 36 million odamni quvvatlayotgan ishi uchun sizga garantiya bera olmayman. Men sizga garantiyani davlat tarafidan o'rnatilgan nazorat, joriy qilingan tartib-qoida va standartlar haqida kafolat bera olaman. Birinchi qurilish ishlariga javobgar organ bu qurilishda buyurtmachi hisoblanadi. Ya'ni obyektni egasi, o'zbekcha aytganda obyektni egasi. O'sha boy ota bor-ku obyekt qurayotgan. O'sha boy ota 100% mas'ul. Obyektni qurilishdagi standart va normalarga javob berish yoki bermasligi bo'yicha.